Assalomu alaykum aziz do'stlar. Kecha yosh qizlar orasida turmushga chiqish istagi pasayib ketmoqda degan postni joylagan edik va bu bir qator bahs munozaralarga sabab bo'ldi. Erkaklar ayollarni ayblagan, ayollar erkaklarni. Natijada bu haqida psixologik tadqiqotlar nima deydi degan savolga javob topish uchun ilmiy izlanishlarga murojaat qildim va Buyuk Britaniyada o'tkazilgan bitta tadqiqotga duch kelib qoldim. Mazkur tadqiqotda 25 yoshgacha bo'lgan qizlar orasida bor yo'g'i 3dan 1, ya'ni 35%gina erkaklar haqida ijobiy tasavvurga ega. Bundan tashqari 30 yoshgacha bo'lgan ayollarning erkaklar haqidagi salbiy his-tuyg'ulari 30 yoshdan katta bo'lgan ayollarga nisbatan 3 barobar ko'p. Lekin tadqiqotning qiziq tomoni, umuman ayollar haqidagi tasavvurlar o'rganilganda 72% ayol ijobiy tasavvurga egamiz degan natijalarni qayd etishgan. Endi savol tug'iladi. Haqiqatdan erkaklar shunchalik salbiylashib ketganmi yoki ayollar o'zlarini ortiqcha baholashga moyil bo'lib qolganmi? Fikrlaringizni izohlarda kutib qolamiz.